sizning iltimosingizga ko'ra bugun dastich fe'li haqida to'xtalib o'tamiz. Ma'lumki, rus tili fe'llari совершенный hamda несовершенный, ya'ni tugallangan, tugallanmagan holatga ega bo'ladi. Dastich so'zining несовершенный, ya'ni tugallanmagan formasi достигат. Tugallangan formasi dastich hisoblanadi. Dastich hamda достигат fe'llarining o'zbek tilidagi ma'nosi. Asosiy ma'nosi erishmoq. Bundan tashqari yetib bormoq, yetib kelmoq, bormoq degan ma'nolarni ham beradi. Agar hozirgina sizga o'zbek tilida aytgan formalar uzoq bir muddatda yoki bo'lmasam bir davomli holatda erishilgan bo'lsa yoki borilgan bo'lsa yoki yetib borgan bo'lsa, несовершенный вид формасы, ya'ni достигат ishlatiladi. Agar konkret bajarilganligini bildirsa, ya'ni erishilganligini bildirsa, u shu biror joyga yetib borganligini yoki biror narsaga erishganini xabar bermoqchi bo'lib konkret hisobot berayotgan bo'lsa, dastich formasi ishlatiladi. Rus tilini asta-sekinlik bilan o'rganishda davom eting va bular sizga tushunish oson bo'lib qoladi. Dastlab biz dastigat formasi bo'yicha tuslash olib boramiz. Ushbu so'zni yanada sizga tushunarli bo'lishi uchun ikkita so'z birikmasidan foydalanamiz. Birinchisi dastich uspeha, muvaffaqiyatga erishmoq. Dastich granitsi, chegaraga yetib bormoq. Ana shu so'z birikmalari bilan biz tuslaymiz. O'tgan zamon. O'tgan zamonda dastigat so'zi barcha fe'llarga o'xshab 3 ta qo'shimchaga ega bo'ladi. La, la, li. Siz bilasiz, mujskoy rodlar uchun la, jenskiy rodlar uchun la, ko'plik uchun li ishlatiladi. Demak, ya достигал успеха. Men muvaffaqiyat qozondim. Ты достигал успеха. Sen muvaffaqiyat qozonding. Он достигал успеха. U muvaffaqiyat qozondi. Xuddi shu holat jenskiy rod uchun. Я достигала успеха. Men muvaffaqiyat qozondim deb ayol kishi gapirish kerak. Ты достигала успеха deb sen muvaffaqiyat qozonding deb ayol kishiga nisbatan gapirishingiz mumkin. Она достигала успеха, ya'ni u muvaffaqiyat qozondi deb ayol kishini muvaffaqiyat qozonganligi haqida gapirish mumkin. Ko'plikda esa biz, siz, ular, ya'ni мы достигали, biz erishdik, вы достигали, siz erishdingiz, они достигали, ular erishdilar. Hozirgi zamonda erishyapman deyish uchun я достигаю, ты достигаешь, он достигает, она достигает, мы достигаем, вы достигаете, они достигают. Demak, men, sen, u, on, ana ham erkak, ham ayol. Мы, biz, siz va они, ular erishyapmiz, erishyapsiz, erishyaptilar ma'nosida berdik. Буду, будешь, будет, будем, будете, будут yordamchi fe'l bilan kelasi zamon yasaladi. Я буду достигать, erishaman. Ты будешь достигать, erishasan. Он будет достигать, erishadi. Она будет достигать, erishadi. Мы будем достигать, erishamiz. Вы будете достигать, erishasiz. Они будут достигать, ular erishadilar. Xuddi mana shu gaplarni men yetib boraman, boraman. Sen yetib borasan, u yetib boradi, biz, siz, ular yetib boradilar ma'nosida ishlatmoqchi bo'lsangiz ham shu so'zdan xuddi shunday foydalanasiz. Достигать fe'lining buyruq ma'nosi sensirab aytish, yetib bor, erish deyish uchun достигай deyiladi. Sizlashda esa достигайте deb gapiriladi. Bundan tashqari erishayotgan deyish uchun достигающий. Demak,
erkak kişiga nisbatan aytiladi. Ayol kişiga nisbatan dostigающая. Agar erişken demoqchi bo'lsangiz, достигавший. Erişken ayol kişi bo'lsa, достигавшая. Erişilinayotgan degan so'z bor rus tilida. Достигаемый. Erişilinayotgan muvaffaqiyat. Demak, успех muzkurot bo'lganligi uchun достигаемый deyiladi. Agarda aytaylik граница, ya'ni yetib borilayotgan chegara deyish uchun граница женский род bo'lganligi uchun достигаемая граница deyiladi. Erishib yoki yetib borib deyish uchun достигнув deyiladi. Erishilgan degan ma'no ham bor yoki достигнутый успех. Yetib borilgan chegara достигнутая граница. Достигшая, достигший, достигнутый деген сөздер хам бар. Достигший бу yetib borgan yoki erishgan degan ma'noni beradi. Достигший успеха, muvaffaqiyatga erishgan odam haqida gap ketyapti. Достигшая успеха, ya'ni muvaffaqiyatga erishgan, lekin bu ayol kishi haqida gap ketyapti. Endi nimaga erishilgan? Достигнутый успех, ya'ni erishilgan muvaffaqiyat. Достигнутая граница, yetib borilgan yoki bo'lmasam zabt etilgan chegara. Endi ikkinchi, ya'ni совершенный вид формасы quyidagicha tuslanadi. Достичь so'zi noto'g'ri fe'l bo'lib, o'tgan zamonda erishdim, yetib bordim, keldim, ya'ni biror narsaga borib yetib keldim degan ma'noda. Aytaylik, biror tog' cho'qqisiga erishgan bo'lsa, ya'ni chiqqan bo'lsa, ko'tarilib zabt etgan bo'lsa, ayni mana shu достичь so'zi ishlatiladi va o'tgan zamonda quyidagicha tuslanadi. Я достиг. Ты достиг. Он достиг. Женский родке она достигла. Мы достигли. Без эриштик. Вы достигли. Сыз эриштингес. Они достигли. Улар эриштилар. Ushbu so'zning hozirgi zamoni yo'q, ya'ni erishyapman deyish uchun yoki yetib boryapman deyish uchun, mana shuni zabt etyapman deyish uchun достигать so'zini hozirgi zamon formasida foydalanasiz. Ya'ni я достигаю. Biroz oldin bu haqda biz sizga ma'lumot berdik. Kelasi zamonda esa albatta erishaman yoki zabt etaman, yetib boraman degan ma'nolarda quyidagicha gapiriladi. Я достигну. Ты достигнешь. Он достигнет. Она достигнет. Мы достигнем. Вы достигнете. Они достигнут. Буйрук шакли эса достигни. Яни албатта эриш. Албатта етіп бор. Бірор нарсаген. Достигните. Сізлап гапрілген халата. Biz sizning iltimosingizga ko'ra bugun достигать so'zini tuslab ko'rsatdik. Yana siz qaysi so'zlar ustida to'xtalishimizni istaysiz?